Bu yerde bir birodarım savol so'rayotgan. Bugungi maktabdagi qizlarni o'qitayotgan ota-onalar haqida nima deysiz? Dayuslik qilishyaptimi yoki joizmi? Batafsil to'xtalmaymiz. Nima kelsa aynan xuddi shu savolga batafsil to'xtalib o'tgan suhbatlarimizda javob bergan edik. O'sha jonli suhbatlarda orasidan istasanglar topiladi. Yo bo'lmasam oldinga kutib tursanglar, o'shani alohida alohida video qilib, qisqa qisqa videolar orqali chiqarib qo'yamiz. Ya'ni bu haqida batafsil javob berganmiz. Endi qisqaroq to'xtalib o'tib ketadigan bo'lsam, ota-onalar o'zlariga Alloh omonat qilib bergan farzandlari ustida albatta javobgar. Shuning uchun ular bo'yiga yetgandan keyin bo'lib ham qiz bolani bo'yiga yetib turgan erkaklar bilan bir xonada, bir sinfda davomli o'qishiga imkoniyat yaratib berish, yo bo'lmasam shuni teskarisi. Mana shu narsalarda qattiq o'ylanadigan mas'uliyatli ish. Shariatda aralash bo'lgan ta'limni Alloh taolo harom qilgan, ya'ni erkak bilan ayolni bunaqa ta'lim olishda bir-birima aralashib o'qishligini harom qilgan va ularni orasini ajratgan. Islomda erkaklar bilan ayollarni o'rtasida ruxsat bo'lgan aralashishlar bor, o'shulardan boshqa yerda bunaqangi aralashlikka, ya'ni davomli bo'lib ham aralashlikka ruxsat bermaydi. Buni tafsilotlari haqida bilaman desanglar, o'sha suhbatlarimizni topib bir qator ko'rib qo'ysanglar, o'sha yerda inshaalloh keng yechim olishinglar mumkin.